Assalomu alaykum parranda ishqibozlari. Mana bizga Xitoyda ishlab chiqarilgan inkubatorimiz yetib kelgan. 64 talik polniy avtomat. Suv idishlari tashqarida akkumulyatorga ishlaydi. Bu suv idishlari bir haftalar bo'lganda bu svetdan tuxumni tekshirsa bo'ladi. Qorong'i joyda bo'lsa svetni o'chirib, ichida tuxumni qo'yib, svetini yoqib, tuxumni pilotini tekshirsa bo'ladi. Polniy avtomat inkubator 64 talik akkumulyatorga ishlaydi. Mana ichlari ideal holatda. 18 kun bo'lganda bu setkasi yozilib qo'yiladi ustiga. O'zi ishlayveradi. Yangi inkubator. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar.